Yo'lda harakatlanayotgan har inson albatta o'z hayoti xavfsizligi uchun yo'l harakati qoidalariga amal qilishi shart va lozimdir. Buni yaxshi anglaganlar qonun qoidalariga so'zsiz amal qiladi. Biroq oramizda vaqtni tejayman, manzilimga tezroq yetib olay degan insonlar avtomashinasining tezligini oshirishi natijasida, shuningdek e'tiborsizligi oqibatida o'zining va o'zgalarning hayoti xavfsizligiga tahdid solib qo'yishi hech gap emas. Chorraha ko'rsatuvimizning navbatdagi sonida o'tgan vaqt mobaynida viloyatimizda sodir bo'lgan yo'l transport hodisalari tafsilotlari, soha mutaxassislar tomonidan olib borilayotgan targ'ibot tadbirlari hamda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarining oldini olish maqsadida o'tkazilgan reyd tadbirlari o'rin olgan. Yo'llar bu bepoyon manzillar siz u bizni ko'zlagan yerimizga eson-omon yetkazishi eng avvalo o'zimizga bog'liq. Bugungi kunda yo'llarimizda avtotransport vositalarining turi ham soni ham kundan-kun ortib bormoqda. Shu bilan birga yo'llarda avtotransport haydovchilari hamda piyoda yo'lovchilar tomonidan qoidabuzarlik holatlari tez-tez uchrab turibdi. Eng asosiysi haydovchilar tomonidan yo'l qo'yilayotgan xatoliklar va e'tiborsizliklar tufayli o'lim bilan bog'liq yo'l transport hodisalari yuzaga kelmoqda. Ana shunday hodisalardan biri joriy yilning 17-fevral kuni soat taxminan 21:15 lar atrofida Paxtakor tumani hududidan o'tuvchi 4R35 Jizzax Gagarin avtomobil yo'lining 36-kilometrida 1983 yilda Jizzax viloyati Paxtakor tumani Oqbuloq mahallasida tug'ilgan haydovchi Real Motor ismli motonokulyotni Jizzax Do'stlik yo'nalishi bo'yicha boshqarib ketayotib, o'ziga nisbatan qarama-qarshi tomondan kelayotgan Jizzax shahri Soloqli mahallasida yashovchi 1969 yilda tug'ilgan haydovchi boshqaruvida bo'lgan Zil 4331 rusumli avtomashinaning yo'liga chiqib ketib, yo'l transport hodisasi sodir qilgan. Natijada Real Motor rusumli transport haydovchisi olgan tan jarohatlari oqibatida hodisa joyida vafot etgan. Inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash va yo'l transport hodisalarini oldini olishda birinchi navbatda fuqarolarimizning o'zlari buning uchun mas'ul bo'lib sodir etilishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalariga chek qo'yishda yo'l harakati qoidalariga rioya etish asosiy ustun sifatida rol o'ynaydi. Biroq shunday haydovchilarimiz ham borki, qasddan yo'l harakati qoidalariga amal qilishmaydi yoki sodir etayotgan xatti-harakatlari qoida buzilish holati ekanligini bila turib, bu harakatni davom ettirishadi. Jizzax shahrida olib borilgan reyd tadbirlar davomida ana shunday qoida buzar haydovchilar aniqlandi. Ushbu Lacetti transport vositasini vaqtincha saqlash uchun jarima maydonchasiga olib ketayotganimda ikki nafar farzandini bog'chaga kuzatish maqsadida bahona qilib tushib, noma'lum tarafga ketib qoldi. Bu transport vositasini polislar ishtirokida muhrlab jarima maydonchasiga joylashtiramiz. Ushbu haydovchini ogohlantirdingizmi? Ogohlantirishga qaramasdan mashinadan tushib ketib qoldi. Voqea joyidan ketib. Voqea joyidan ketib qoldi. Ushbu transport vositasi yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan to'xtatib tekshirilganda haydovchi talaba ekanligi, faqatgina yonida talaba ekanligini tasdiqlovchi hujjatdan boshqa hech qanday shaxsni tasdiqlovchi hujjati yo'qligi hamda transport vositasiga tegishli hujjatlarni ham onlayn ko'rish imkoniyati bo'lmaganligi sababli transport vositasiga haydovchisiga nisbatan tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, transport vositasi vaqtini saqlash uchun jarima maydoniga yuborilmoqda. Qarab Rashid shoh ko'chasida Nexia rusumli transport vositasini davlat raqamiga 25 W030G transport vositasi to'xtash ishorasini berdim yezilar qara. Haydovchi bo'ysunmay harakatlanib ketib, to'xtash ishoralarini
çoralarını görüp toktatırken de transfer dostasının işonç nomasız boşkarı yürgeni anıklandı. Transfer dostasının vaktince alı yarım ayda onu koyuşa bak, evakuatör çakırıp mamur boyun nomu tüzdük. Ne sebepten toktamadınız? Şoşetirdim. Kurmaya it var yine, hayal böyle ot git koplandı. Kızdan kızat git. Hayal önce öyle masıttı da. Doğru. Şimdi birinciden haydoçu trans dostasını başkanı yanında bilersin, doğru mu? Hayolu joyda buluş gerek. Yani kuşar halette başkanı gerek. Ha siz kanca yurpat hızlandı inspektör Toktaş Şorası bir adı yok. Siz toktamıyorsunuz. Arkasına güzel girdiniz mi? Güzel girdim. Kaptüye resimli avtotrans vasıtasını toktatkenimizde avtotrans vasıtasının tekişli ruhsatsız kayda cihazlagen anıqlandı. Yani avtomobilge propan gaz balonu ornatılgen, belgilengen 10 gün müddetten ötüketken. İlken trans vasıtasını 2011 yılda işlep çıkarılgen trans vasıtasını aldı bufer, ablisovka paralarını özgertir, kaptüye törk özgertirgen. Ungeyim ruhsat alınmagen. Şu sebepten hayda uçgen ispaten. Ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz, ya'ni tegishli ruxsatsiz qayta jihozlangani. Olib borilgan reyd tadbirlari davomida yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan transport vositasini oldiyon oynalarini noqonuniy tarzda qoraytirgan yoki oynalarni qoraytirish xizmatini ko'rsatgan shaxobchalar tomonidan transport vositasining oldiyon oynalarini qoraytirishda yorug'lik o'tkazish me'yorlariga amal qilinmaganligi holati aniqlandi. Qancha? 12 9 12.9 nur o'tkazuvchanligi 12.9 to'g'rimi? Shunday. Belgilangan talab bo'yicha qancha bo'lish kerak? 30% dan kam bo'lmasligi kerak. 30% dan nur o'tkazuvchanligi 30% dan kam bo'lmasligi kerak. Xuddi shunday. Ko'rib turganingizdek, ushbu Lacetti rusumli transport vositasi yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan to'xtatilganda, transport vositasining old yon oynalariga belgilangan me'yor talablaridan yuqori, ya'ni qoraytirilganligi maxsus texnik vositalar bilan o'lchanganda nur o'tkazuvchanligi bor yo'g'i 12.9% ni tashkil etyapti. Belgilangan talab bo'yicha esa nur o'tkazuvchanligi 30% dan kam bo'lmasligi ko'rsatilgan. Ushbu holat yuzasidan yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 126-moddasi asosida ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, transport vositasi vaqtini saqlash uchun jarima maydoniga yuboriladi. Demak, haydovchi ko'ryapsizmi? Yorug'lik o'tkazuvchanligi 7% ni tashkil qilyapti. Bu kamida 30% ni tashkil qilish kerak. Siz belgilangan me'yordan ortiqcha qoraytirgansiz. Bilarmidingiz shuni? Yo'q-da. Hozir bilaman. Demak, old oynalarni qoraytirishda ham bo'yi qonunchilikda belgilab qo'ygan talab bor-da. Shuni ogohlantirmadim-da. Ushbu trans vositasi tonik apparatda o'lchaganimizda belgilangan me'yordan kamligi aniqlandi. Ya'ni 13.6% tashkil qildi. Ya'ni nur o'tkazuvchi. Nur o'tkazuvchi. Nur o'tkazuvchanligi 30% dan kam bo'lmasligi kerak. Qora Lacetti to'xtatib tekshirilganda trans vositalarning yon ikki oynalari ruxsatsiz qoraytirilgani aniqlandi. Ushbu trans vositasi haydovchisiga ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirib, vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydoniga olib borib qo'yamiz. Bilarmidingiz bu Tölyeş kitayet o endi kıldırgızım kan. Kıldırgızım geçe endi az tölyeş kitayet o pulum var. Siz birinci bilgilengen tartıpta konuşuyor bilgilengen tartıpta şu yoğun oynalar koruyup duruşu tekişi tartıpta ruhsat normal olasız. Ondan ki sizge bilgilengen tartıpta ruhsat verilir. Ruhsat verilgenden ki siz koruyup onu kıldırgız bağırıp tekşirtir ama zeyt mi? Bula gümon qilayotgani belgilangan me'yordan ortiq deb. Mana o'zi tonika maxsus apparat yordamida o'lchab ko'rishadi. Bilasizmi, siz ruxsatnoma olganingizda ruxsatnoma talabida ham yozilgan. Ya'ni nur o'tkazuvchanligi old yon oynalar uchun 30% dan kam bo'lmasligi kerak. Tushundingizmi? O'chinch. 7% gacha qoraytirilgan degan. Belgilangan me'yordan ortiq qoraytirilgan uchun vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yiladi. Yo'l harakati qoidalarining 704 bandi bo'yicha belgilangan tartibda qodinamiz ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib beradi. Old oyna yonlari o'tkazuvchanligi nechi foiz? 30%. 30%, ya'ni 30% kamida 30% bo'lishi kerak. Siz nechi qilib qoraytirgansiz? 31.5. 87% gacha qoraytirilgan, ya'ni 13% quyosh nur o'tkazuvchanligi bor. 30% bo'lishi kerak. Mana shu talab asosida siz buni qoraytirishingiz kerak edi. Belgilangan me'yor talablarni buzgansiz.
Jamoat transport haydovchilari yo'l harakati qoidalariga qanchalik amal qiladi? Bu borada Jizzax viloyat Ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan tashkil etilgan reyd tadbirlari davomida bir qator qoida buzilish holatlari aniqlanib, bu kabi holatlarni bartaraf etish maqsadida uyushma haydovchilari o'rtasida targ'ibot tadbirlari amalga oshirildi. Ushbu yo'lovchi tashuvchi, ya'ni Jizzax avtotrans servis mas'uliyati cheklangan jamiyatga tegishli bo'lgan yo'lovchi tashuvchi transport vositasi ko'rib turganingizdek yon oynalari siniq holatda ekanligi bo'yicha to'xtatilib, haydovchi bilan suhbat olib borilib, tegishli me'yori hujjatlari ko'zdan kechirilganda haydovchi hech qanday yo'l varaqasiz transport vositasini boshqarib, ya'ni yo'lovchi tashib yurganligi ma'lum bo'ldi. Ushbu holat yuzasidan yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan haydovchiga nisbatan tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi va transport vositasi vaqtincha saqlash uchun jarima maydoniga yuboriladi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vaziri o'rinbosarining joriy yil 16 yanvar kunidagi yo'l transport hodisalarini barvaqt oldini olish, yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash va qoidabuzarliklarga qarshi kurashish bo'yicha mahallabay ishlash tizimi joriy etilib, bu borada Jizzax viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan viloyat hududida ushbu tizimni samarali yuritish maqsadida bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Harakat qoidalari bo'yicha bilim va ko'nikmalarni o'zlashtirish, shaxsiy xavfsizlikni ta'minlash hamda bu qoidalarni hayotimizning ajralmas qismiga aylantirishda ushbu ko'nikmalarni bolalikdan shakllantirish talab etiladi. Bu boradagi ishlarni sog'lom bolalar bilan bir qatorda imkoniyat cheklangan bolalar o'rtasida shakllantirish kelajakda avtomobil yo'llarida ular duch kelishi mumkin bo'lgan xavf-xatarga tayyor bo'lishlari va uni chetlab o'tishlari uchun zamin yaratadi. Jizzax viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari Zardor tumanida joylashgan 2-son maktab internatiga tashrif buyurishdi. Jizzax viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizlik xizmati, yo'l harakati xavfsizlik boshqarmasi xodimlari tomonidan bugungi kunda imkoniyati cheklangan bolalar tahsil olayotgan maxsus maktab internatlariga tashrif buyurilib, yo'l harakati qoidalari bo'yicha bilim va ko'nikmalar berib kelinmoqda. Jumladan boshqarma xodimlari tomonidan viloyat xalq ta'lim boshqarmasi tasarrufidagi Zardo tumanida joylashgan 2-sonli zaif eshituvchi bolalar maxsus maktab internatiga tashrif buyurilib, bolajonlar o'rtasida yo'l harakati qoidalari bo'yicha amaliy va nazariy bilimlar berib borilib, ushbu targ'ibot tadbirlari yakunida maxsus videoroliklar orqali ularning bilimlari mustahkamlab borildi. Bundan tashqari, ushbu maktab internatda boshlang'ich sinfda tahsil olayotgan bolachalar o'rtasida aynan amaliy mashg'ulotlar tashkil etilib, ushbu amaliy mashg'ulotlarda aynan transport vositalarini, svetoforlarni hamda piyodalarni maketlaridan foydalangan holda, hamda o'sha doskalarga ularga piyodalarni yo'ldan kesib o'tish tartiblari ko'rsatilgan holda dars mashg'ulotlari tashkil etilib, ushbu dars mashg'ulotlari so'ngida maxsus animatsion videoroliklar namoyish etildi. Ushbu maxsus maktab internatiga tashrif buyurishning eng ahamiyatli jihati shundan iborat bo'ldiki, endilikda maktab internatida tahsil olayotgan o'quvchi yoshlar uchun yo'l harakati qoidasi bo'yicha bilimlarni amaliy mustahkamlash maqsadida yo'l harakati qoidasi maydonchasi tashkil etilishi, endilikda kelgusida bolajonlarimiz yo'l harakati qoidasi bo'yicha bilimlarni ushbu maydonchadan foydalangan holda mustahkamlash imkoniyatlari paydo bo'lmoqda.
Harakat hayot demakdir. Ma'lumki ko'chaga chiqqanda harakatlanish qoidalariga amal qilish barchamizning vazifamiz. Shunday ekan, hurmatli harakat ishtirokchilari, yo'llarda harakatlanayotgan vaqtda bir-birimizni hurmat qilaylik. Zero bu bilan harakatlanish madaniyatiga qolaversa, yo'l harakati qoidalari buzilishi, baxtsiz yo'l transport hodisalarining oldini olgan bo'lamiz. Unutmang, uyda sizni yaqinlaringiz kutmoqda.